Adamlarni ichlari bo'yicha mandan hamma tuzlamachilarni jahli chiqqanmish. Sababi 1 litrli маринованный bonkani tuzlashni o'rgatganligim uchun. Bugun ham ozgina jahligini chiqaramiz. Sababi sizlarga mani qishi bilan duo qilib yeydigan, qishda bemalol turib beradigan баклажка ga sho'r bodring tuzlashni o'rgataman. Набор larimizni xuddi ko'rib turganlaridek чеснок, bolg'ari, murch va хрен или укроп solib, набор larimizni tayyor qilib olamiz va bodringlarimizni bir chekkadan solishni boshlaymiz. Negativ yozish shart emas, yerga to'kdinglar deb videoni kuzatib turinglar. Ma'lumot berib o'taman, biz umuman парни nikidan foydalanmaymiz bodringni, dalani cho'tir bodringdan foydalanamiz va 10 litrli баклажка ga zich qilib joylaganda 5,5 kilo, bemalol qilib joylaganda 5 kilogramm bodring ketadi. Xuddi shunaqa qilib bodringlarimizni joylab olamiz va ketidan sekingina hammasini bir tekisga taxlab olib, suv solishni boshlaymiz. 3 soat yoki 4 soat kamida баклажка larga suv solib qo'yamiz. 4 soatdan keyin баклажка dagi suvlarni to'kib yuboramiz. Sababi hamma loyqa suvlar chiqib ketishi va dorilar chiqib ketishi uchun bodringlarimiz ancha so'ligan bo'lsa, tirilib olishi uchun. Keyin bo'lsa yo'laklarimizni yig'ishtirish esdan chiqmaydi. 3 soat, 4 soat bekor turmaymiz-ku. Ha, aytgancha bitta ma'lumot berib o'tib ketaman yana. Ko'rib turganingizdek yo'ligimizda rosa ko'p bodringlar bor edi, lekin bitta relsga sig'dira olmadim. Keyingi relsimda bochka va 3 litrli bonka tuzlashni ham o'rgataman. Manga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Баклажка dagi hamma suvlarimizni to'kib yuboramiz va ketidan sho'r bodring solishni boshlaymiz. Biza juda katta объем da qilganligimiz uchun sho'r suvlarimizni bir to'la bochkaga tayyorlab oldik, lekin sizlarga to'liq aytib o'taman. 10 litrli suvga bitta pochka tuz solib o'tasizlar, 900 grammli. Keyin bo'lsa xuddi shunaqa баклажка larga solib, qopqog'ini qattiq qilib yopib qo'yasizlar.